Moskva Toshkent, Sankt-Peterburg Toshkent yo'nalishi bo'yicha yo'lovchi tashish xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Xizmatlar sifatli va a'lo darajada. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naim, Firma 24 TV kanali azizlari. Bizga yana har xil kommentariyada savollar kelib chiqqandan keyin bugungi aviakassaning narxlarini qo'yishga qaror qildik va bugungi, ya'ni 18-iyul kuniga narxlarini sizlarga aytib eshitmoqchiman. Azizlar, bu videoni boshlashimizdan oldin aytishim kerakki, aviakassa soat 10 dan kechki payt soat 7 gacha ishlaydi va keyin telefon bo'lganda juda qo'polliklarga duch kelayotgan ekanlar, "Salom aliki yo'q" dedi. Keyin aniq qayerga ketishni bilmay, bilet qancha bo'lyapti deb so'raydi dedi. Shuning uchun qo'ng'iroq qilganingizda sizni qaysi viloyat qiziqtirsa, o'sha viloyatni so'rab va narxini bilishga harakat qiling, chunki ular ko'p qo'ng'iroq bo'lganligi sababli har xil nimadan sal asabiylashib qolishi ham mumkin. Azizlar, bir-birimizni tushungan holda bugungi videomizni boshlaymiz. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 19-chi va 20-chi sanalarga 20 ming rubldan biletlar sotilmoqda. Bugungi narx bu va 21-chi sanaga esa 18500 so'm. 22-chi, 23-chi, 24-chi sanalarga esa 16500 so'mdan. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha 26-chi sanadan 31-chi sanagacha bo'lgan vaqt oralig'ida 14500 so'mdan bugungi kunda sotib olishingiz mumkin. Shu qatorda Vodiyga Moskva Farg'ona yo'nalishi bo'yicha 20-chi sanaga 18500 so'mdan 27-chi sana kuni esa 16500 so'mdan Vodiyga Moskva Farg'ona yo'nalishi bo'yicha bilet sotib olishingiz mumkin. Moskva Buxoro yo'nalishi bo'yicha 20-chi sanaga 16500 so'mdan va 12000 so'm 22-chi sanadan to 31-chi sanagacha bo'lgan oraliqda. Moskva Buxoro yo'nalishi bo'yicha azizlar, mana bu ekranlaringizda yonida ko'rib turgan raqamingiz bu aviakassaning raqami. Qo'ng'iroq qilib, chiroyli savol berib, chiroyli javob olishga harakat qiling. Bu esa bizni kanalimiz, albatta obuna bo'ling va keyingi videolarda sizga qanday videolar qiziqtirishini yozib kommentariyada, albatta videoni ostida klass bosishni unutmang. Siz bilan Jamshid Naimov bo'ldi, 24 soat TV kanali. Hammangizning ishingizni baro'ridan bersin. Xayr, salomat bo'ling.